Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ovsinim tavba qildi. Ammo aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zim sevgan yigit bilan ahd-paymon qilib katta oilaga kelin bo'lganman. Kelin bo'lib tushganimga ham 3 yildan oshdi. Bir qizim bor. Allohga shukr, tushgan oilamdan nolimayman. Hammasi bilan munosabatim yaxshi. Ammo shu shiringina turmushimda bitta og'riqli nuqta bor. Bir kam dunyo deganlari balki shudir. Bu ham bo'lsa, ovsinimning menga bo'lgan munosabati. Avvallari ovsin ovsinga tosh otadi degan gapni eshitsam, ochig'i bu gapning tub mohiyatini anglolmasdim. Biroq har bir inson boshidan o'tkazsagina his qila olarkan. Yangi kelin bo'lib tushgan kunlarim yelib yugurib barcha xizmatlarni sidqidildan bajarardim. Yangi oilam ham mendan xursand edi. Faqat ovsinimdan tashqari. Negadir u meni ko'rsa qovog'ini solib olar, savollarimga ham tuzukroq javob bermas. Go'yo men bilan gaplashishni istamayotgandek tuyulardi. Ovsinim ikkimizning yoshimiz teng bo'lsa-da, hurmat yuzasidan uni opa deb chaqirardim. Ovsinimning farzandlari hali kichkina va juda ham beg'ubor. Ular meni boshqacha yaxshi ko'rishardi. Bir kuni qizchasi yonimga kelib, "Kelinoyi, iltimos, rasm chizishga yordamlashib yuboring. Bog'cha opamiz rasm chizib kelinglar degan. Chizishga qiynalyapman" dedi. Men kir yuvayotgan bo'lsam-da ishimni tashlab, unga yordamlashish uchun xonaga kirdik. Vaqschaning rasm chizishiga, so'ng she'r yodlashiga yordam berdim. Qizaloq bilan suhbatga berilib, ovsinimning kelganini ham sezmay qolibman. Ikkalamizning bunday o'tirganimiz unga yoqmaganligi yuzidan ayon edi. Jahl bilan bizga yaqinlashdi-yu, qizini siltagancha baqirdi. "Nima qiladigan ishing yo'qmi seni? Shunchalik bekorchimisan?" Ochig'i bunday muomlani kutmagandim. Dag'-dag' titrab yig'layotgan qizchani himoya qilishga chog'landim. "Opajon, uni urushmang. Dars tayyorlashiga yordamlashdim xolos. Farzandlarimning tarbiyasiga siz aralashmang. Bunga haqqingiz yo'q. Avval o'zingiz bola tug'ing. Undan keyin nima qilsangiz o'zingiz bilasiz." Uydan yildek uchib chiqib o'z xonamga kirdim. Ochig'i oyoq qo'lim ham majolsiz. Go'yo menga bo'ysunmasdi. Yig'lab-yig'lab uxlab qolibman. Bir mahal eshik taqilladi. Eshikni ochsam, ovsinimning qizi. "Kelinoyi, ovqatga chiqing. Sizni hamma kutyapti" dedi u. Mening esa ishtaham yo'q edi. Hozir umuman ishtaham yo'q. Birozdan so'ng chiqaman dedim, shishgan ko'zlarimni artib. Qizaloq indamay chiqib ketdi. Yuz qo'limni yuvib, asta oshxonaga yaqinlashdim. Eshik qiya ochiq. Ovsinimning zardali gaplari eshitilib turardi. "Ana, ko'rdingizmi? Yangi kelinning ahvolini? Hatto tayyor ovqatga chaqirsangiz ham chiqmaydi. Supursidirni ham, ovqatni ham o'zim qilaman shundog'am." Eshik oldida bu gaplarni eshitib, yana oyoq qo'lim bo'shashdi. Go'yo boshimga kimdir gurzi bilan urgandek edi. Axir bu yolg'on. Supursidirni ham, ovqatni ham doim o'zim qilaman-ku. Oiladagilar esa uni jim tinglardi. Ko'zlarimdan oqayotgan shashqator yoshni artib, indamay xonamga kirib ketdim. Xayollar bilan andarmon o'tirsam, xo'jayinim kirib keldi. Xonaga jahl bilan kirgani yuz ko'zidan aks etib turardi. Uning dastlabki savolidan adashmaganimni tushundim. "Nega kechki ovqatga chiqmading?" dedi u tepamga kelib. Men nima deyishni bilmay qoldim. Kunduzi bo'lgan voqeani gapirib berishga endi chog'lanayotgan edim, erim yana gapimni bo'ldi. "Nega kelinoyimga gap qaytarding?
Oilamizni mensimay kechki ovqatga chaqirsa ham chiqmabsan. Bu nimasi? Tarbiya ko'rganmisan o'zi? Erimning oxirgi gapi yuragimni teshib yubordi. Barchaning nazarida go'yo men yomonga chiqdim. Uzr. Kelnoyimga gap qaytarganim yo'q. O'zlari meni xafa qildi deya oldim zo'rg'a. Sen ukani xotinimisan? Shunday ekan, akaning xotinini hurmat qilishni o'rgan. Agar bilmasang, uyinga borib o'rganib kel. Shundoq ham tilka pora yuragimni erimning bu gaplari yanada ezib yubordi. U maqtayotgan kelnoyisiga nisbatan nafrat tuyg'usi ilk bor o'shanda kurtak otdi. O'rnimdan turib erimga yuzlandim. Kelnoyingiz meni yomon ko'radi. Negaligini bilmayman. Kelganimdan beri meni qo'ymaydi. O'tirsam o'poq, tursam so'poq. Gapimni yuzimga tushgan tarsakidan so'ng davom ettira olmay qoldim. Uydagi dilxiraligu erim bilan kelishmovchilik aynan o'sha yusindan boshlandi. Lekin eng alam qilarlisi hammaning nazarida men yomon edim. Ovsinim esa o'zini qanday oqlashni, har qanday vaziyatdan ustalik bilan chiqib ketishni bilardi. Eng oxir kunlar farzandli bo'lganimdan so'ng boshlandi. Shifokorlar chaqaloq qiynalib tug'ilgani uchun yaxshi parvarish qilishimni qayta va qayta tayinlab, bir haftadan so'ng ruxsat berishdi. Endi ovsinim nima desa desin, lekin bor e'tiborimni farzandimga qarataman dedim o'zimga o'zim. Baribir qilgan ishlarim ularning ko'ziga ko'rinmaydi. O'sha kundan boshlab ro'zg'or ishlariga unchalik yordam bermay, bor diqqatimni farzandimga qaratdim. Bu holatdan ovsinimning fug'oni falakka chiqayotgani aniq edi. Oradan 3 kun o'tib ovsinim xonamga bostirib keldi. "Hoy Shahloxon, sizda vijdon bormi o'zi? Bir kosa ovqatingizni ham oqlab yeyish qo'lingizdan kelmaydimi? Nima? Men sizni cho'ringizmanmi? Ertayu kech sizni o'rningizga ham xizmat qilaman." Shu paytgacha ovsinimga biror marta gap qaytarmagan edim. Lekin hozir hammasi bir bo'ldi-yu, bor nafratu alamimni sochkim keldi. "Nega meni munchalar yomon ko'rasiz, opajon? Sizga nima yomonlik qildim? Men bilan nimani talashasiz? Kundoshdan ham o'tib tushdingiz-ku. Shu uyga kelganimdan beri meni tinch qo'ymaysiz. Hayotimni zaharga aylantirib bo'ldingiz. Xo'sh, 1-2 kun ovqat pishirsangiz, ro'zg'or ishlarini bajarsangiz nima qilibdi? Axir sizning ham farzandlaringiz shu uyda ovqat yedi-ku. Aslida mana shu uyning tirikchiligini men bilan barobar qilish sizning ham vazifangiz. Tushundingizmi? Bundan keyin mening xonamga ovozingizni balandlatib kirmang. Endi esa tezroq chiqib keting. Sizni ko'rgani ko'zim yo'q." Shunday deya eshikni qanday yopganimni ham bilmay qoldim. Umrimda hech kimga bunchalik qattiq gapirmagandim. "Mana, Shahlo o'zingni himoya qilsang bo'larkan-ku" dedim. So'ng yuragim bir noxushlikni sezgandek gupurlab ura boshladi. Haqiqatdan ham adashmabman. Oradan 20 daqiqa o'tar o'tmas erim xonaga vajohat bilan kirib keldi. "Shahlo, nimalar qilib qo'yganingni bilasanmi? Qani menga boshdan tushuntirib berchi. O'zingdan eshitmoqchiman" dedi erim ovozi titrab. "Nimani tushuntiraman? O'zimni o'zim himoya qildim. Axir bu uyda meni hech kim himoya qilmaganidan keyin boshqa choram yo'q edi-da." Gapimni tugatar tugatmas yuzimga tarsak tushdi. "Yo'qol ko'zimdan. Meni va oilamni hurmat qilmaydigan xotinning menga keragi yo'q. Shu choqqacha kelnoyimga hatto men tik boqmaganman-u. Senga gap qaytarishga yo'l bo'lsin. Endi yo'qol. Bu uyda boshqa qorangni ham ko'rmay. Bolaga esa qo'lingni tekkizishni xayolingga ham keltirma." Men arang o'rnimdan turib, hech kimga hech narsa demay uyni tark etdim. Ochig'i kelinlik uyimni bu qadar xo'rlik va azob bilan tark etaman deb o'ylamagandim. Uyga qay ahvolda kelganimni o'zim ham bilmayman.
Na qaynonam, na qaynotam va na erim meni to'xtatdi. Axir men shu niyatda turmush qurganmidim? Oradan bir hafta o'tdi hamki ulardan darak bo'lmadi. Shundan so'ng erimning uyiga bordim. Ammo eshikdan kiritishmadi. Farzandimni ham ko'rsatishmadi. Taqdirga tan berib ortga qaytarkanman. Mashinaning qattiq chiyillashidan qo'rqib ketdim. Ammo nima bo'lganini ko'rishga ham, bilishga ham xavfsalam bo'lmadi. Yo'lda faqat ajrashish va bolamni bag'rimga bosish haqida o'ylardim. Hayotdan butkul ko'nglim sovigan edi. Hamma narsaga qo'l siltagandim. Kunlarim faizsiz edi. Sog'inch azobida yonib, yig'lab chiqardim kechalari. Shunday kunlarning birida uyimizda bolaning yig'isi quloqimga chalindi. Shu payt eshik ochilib, onam meni imo ishora bilan yoniga chaqirdi. Hayron bo'ldim. Mehmonxonaga kir. Uyingdagilar kelishibdi, dedi onam menga pichirlab. Yuragim shuv etdi. Ular men bilan ajrim masalasida gaplashgani kelishgan deb o'ylab, nafrat bilan xonaga kirdim. Xona to'rida qaynotam, qaynonam va erim o'tirardi. Ularga salom berdim-u, nigohim erimning qo'lidagi bolajonimga tushdi. Erim sezdi shekilli, o'rnidan turib bolani qo'limga tutqazdi. Bolajonimni bag'rimga bosarkanman, ko'zlarimdan duv-duv yosh oqardi. Shahloxon, biz sizni tushunmagan ekanmiz. Sizni o'z uyingizga olib ketgani keldik. Yoki bizdan shunchalar ranjiganmisiz? Sizni olib ketishimizni ovsiningiz qayta va qayta iltimos qildi. Qaynonamning oxirgi so'zlari qulog'im ostida jaranglaydi. Nahotki ovsinim mening uyga qaytishimni xohlagan bo'lsa, qanday qilib? Axir meni ko'rarga ko'zi yo'q edi-ku. Ko'nglimdan nimalar o'tayotganini qaynonam sezdi chog'i, yana gapida davom etdi. Uyga borsangiz hammasini tushunib olasiz. Ovsiningiz ham ayol. U ham xato qilgan. Eng muhimi, u bugun mana shu xatosini tushunib yetdi. O'sha kuni kelinlik uyimga qaytib keldim. Uyga keldim-u, hammasini eshitdim. Men bu yerdan ketganimdan so'ng ovsinim men haqimda turli bo'lmag'ur gaplarni tarqatibdi. Kamiga o'zining uzoqroq qarindoshini erimga olib bermoqchi bo'libdi. Bu qilayotgan ishlariga Xudoning qahri kelganmi bilmadim. Yo'ldan o'tayotganida mashina turtib yuboribdi va yaxshigina jarohatlanibdi. Uni ko'rgani shifoxonaga yo'l oldim. Oyoq qo'li yuzi aralash oq bintga o'ralgan ovsinimni ko'rib, ochig'i unga juda ham achindim. Men shahloman opajon, ko'zingizni oching. U ovozimni eshitishi bilan ko'zini ochdi. Qiynala-qiynala faqat shu so'zlarni ayta oldi. Meni kechiring. Mendan rozi bo'ling. Uning titroq qo'llarini mahkam qisdim-u, kechirganimni. Va tezroq sog'ayib, oilasi bag'riga qaytishini Allohdan so'rayotganimni aytdim. Ovsinim esa faqat yig'lar. Gaplarimni ham eshitmasdi. Shahloning so'zlarini Nodira Saidazimova oqqa ko'chirdi. Tamam. Hikoya Odnoklassniki sahifasining hikoya va qissalar guruhidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.